Nilrich brendi, Greenleaf korporatsiyasi mahsuloti. Bizani keng tarqalgan, hamma yaxshi ko'radigan, hamma bomba effekt ko'rayotgan ozdiruvchi choylarimiz. Bu choylarimiz qaranglar qanaqa упаковка lari. Qizil va oq choy пакетик lardan iborat. 15 tadan bir oyga yetadi, 30 ta пакетик. Bittasi shlaklardan tozalaydi va ikkinchi paketimizni объем dan ketkazadi, ya'niki отёк larni ketkazadi. Bularni bir kunda har kuni через день ichsa bo'ladi yoki bittasini ertalab, bittasini kechqurun ichsa bo'ladi. Buni effekti bir oyda 3-5 kilogramgacha. Albatta, bu bilan albatta dieta tutish kerak. E'tiboringlarga tavsiya qilamiz. Butun O'zbekiston bo'ylab доставка miz bor. Direkt orqali yoki telefonlar orqali murojaat qilsanglar bo'ladi. E'tiboringlar uchun rahmat. Tavsiya etamiz.